Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Bugun ham sizlarga navbatdagi hovli joyini ko'rsatib donishtirib o'tamiz. Местоположение si, lokatsiyasini kelsak, ajoyib местоположение da, zo'r lokatsiyada joylashgan, aziz yurtdoshlar. Urganch tumani Ptitsa fabrikasida. Ptitsa fabrikani u oxirida yo bir to'rinda yo ichanda emas. Ptitsa fabrikani круг ini yonida, aziz yurtdoshlar. Yo'llar yaqin joyda. Bir 100 metr yursangiz yo'lga chiqasiz. Maktab, bog'cha, transportdan muammo yo'q. Ikkinchi avtobus 300 Damas, xullas, undan tashqari boshqa yo'nalishdagi Damaslar kelib yurib turibdi. Kvadrat metrine kelsak, azizlar, ikki qavatli, 75 kvadrat metrdan 150 kvadrat metr usti bilan 150 kvadrat metr deb aytsak to'g'ri keladi, azizlar. Bog'ini ham ega, asosiysi угловой da joylashgan. Угловой dagi joylarni bilasizlar. Yomon точка bo'lmaydi. Yon boshida ko'cha, oldinda ham yana ko'chasi bor. Ko'cha ham asfalt qilingan, tekis ko'chadan. Ko'chasi ham bir ajoyib. Yana ham угловой, yoningizda joy yo'q. Yoningizda ko'cha bo'lib ketgan. Azizlar. Bu joyimizni avvalroq chiqardik 1-2 oylikda. Endi qurilishi boshlanganda, xudo xohlasa, endi qurilish ham уже почти bitayotir. Shuning uchun hozir girib ko'rsatib donishtirib o'tamiz. Narxini video davomida aytib o'tamiz, yozib qoldiramiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar, azizlar. Dim bir ajoyib arzon narxda. Bu videorolikimizni oldin aytib qo'yaman. Arzon narxda uy joy qidirib yurgan yaqinlaringizga tarqatib yuborib qo'yishdan unutmang. Manfaati va foydasi deyadi degan umiddamiz. Fasad qismini ko'rib tursa, xudo xohlasa, suvoqdan chiqib turibdi fasad qismi. Aziza, asosiy narsani hozir aytib o'taman, sal bo'lmasa yodimdan chiqayotir ekan. Mulk egasi yetmanna durupon beradi. Обмен бартер qilaman deb yurgan yurtdoshlarimiz uchun kvartira bilan обмен бартер ham qiladilar. Mashin bo'lsa, mashin bilan ham ko'rib, kelishib обмен qilib beradilar. Yetmanna durupon beradilar. Eng asosiysi variantlar bor. Yaxshi imkoniyat, azizlar. Fasad qismi aytganimizdek suvoqdan chiqib turibdi. Oynalari qo'yildi yine. Azizlar, xudo xohlasa, shiferini qilib boshladilar. Bog'ini ham ega. Hozir girib eshikdan donishib ko'rib chiqamiz. Eshiklar ham sifatli. Demir eshiklardan. Aziz obunachilar. Fundament ham past emas. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q, aziz obunachilar. Ptitsani boshi ko'pincha toza posilkaliklar shahardan kelib ham olib turibdilar. Shuning uchun bu ptitsani boshida aytganimizdek ichanda yo to'rda yo u uzoqinda emas, boshida gaz, свет, suvdan ham muammo yo'q, azizlar. Ina потолок lar xudo xohlasa ishlanadi. Usti bosilingan yana стропила larni ko'rib turibsiz, sifatli. Ya'ni qalin yipka стропила emas, qalin стропила lardan bostirilgan. Shu kirgan yerimizga shundayna dolon, dolon ham dor emas, kengina, aziz yurtdoshlar, taxtalar ham sifatlisidan qo'yganlar yana aytganimizdek. Потолок натяжной bo'ladi. Потолок i натяжной bo'ladi, xudo xohlasa, hali bitayotir почти aytganimizdek, yana ichini уже suvoqdan chiqqan, малярка sini ham xudo xohlasa shu kun ertangda tushadilar, потолок ham shu borishda ishlab boradilar. Bu yonimiz yana koridor qismi, bu yana ikkinchi qavatga ko'tariladigan joy, aziz yurtdoshlar. Ya'ni zinani ham xudo xohlasa bugun заказ beribdilar, ertangni o'zida kelib. Bugun boshlayaptilar. Ha, bugun boshladilar. Ya'ni hozir xudo xohlasa ikkinchi qavatini ham ko'rib chiqamiz. Boshda birinchi qavatni qilamiz. Bu yer кухня. Oshxona, aziz yurtdosh. Oshxona ham yana уютный, компактный, ajoyib, uning dor emas, dim нормальный joylashgan. Ha, 3 4. Fartuklar qilinadi bu yerda xudo xohlasa. Aytganimizdek, bu yon taraf bog' taraf. 5 5. 5 5 yana bog'i bor. Aziz obunachilar, yana bu ham ajoyib. Hozirgi ko'p joylarda ko'pincha dim kichkinagina koridor qilib qoldiriladi. Bu yerda ajoyib yana shunday qoldirilgan. Polni kirsarsa, meda chuyda vaziyatda qozon o'choq qo'ysangiz ham bo'ladi yozni sezonda ayollarimiz uchun. Xullas, нормальный ajoyib bog' qoldirilgan. Aziza. Yuqorida bir спальный, bir stol bor. Ha. Yuqorida xudo xohlasa hozir bir спальный, bir zali bor ekan. Xonasini ham ko'rsatib o'tamiz. Birinchi qavatni ko'rsatdik. Oshxona joylashgan. Enang zina joyini ko'rsatib turibmiz sizlarga. Zinani teni ajoyib qilib, qulaygina санузел birinchi qavatida. Баня, tualet zinani tenida joylashtiriladi ekan, xudo xohlasa. O'zingiz kelib ko'rasiz, qo'yilgandan keyin ham. Shu yerda санузел, баня, tualeti, hojatxonasi bo'ladi. Azizlar. Asosda bilan birinchi qavatni ko'rib chiqdik. Hozir ikkinchi qavatini ham, xudo xolasa, обзор qilib chiqamiz. Yana bir marta ko'rsatib aytib o'taman. Kirganingizda shunday dalan. Dalandan o'tganingizdan keyin санузел, zinanti, aytganimizdan keyin кухня, oshxona joylashgan bo'ladi bu yerda. Azizlar, yuqorida bir спальный, bir zal комната si bor. Hozir uni ham ko'rib chiqamiz. Bu tarafa, bog' tarafga chiqiladi keyin. Oshxonada. Bog'ini ham aytdik. Asosdan oldindan bir like so'rayman. Likelarni bosib, bizani qo'llab-quvvatlab, videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Ikkinchi qavatni ko'rsatib o'tamiz hozir. Yani zangidan chiqamizdan, xudo xolasa, ikkinchi qavatini ham tanishtiramiz. Aziz obunachilar, yana ko'rganlaringizdek ikkinchi qavatdan chiqdik. Chiqqanimizdan o'ng tarafda shunday yana kenggina zal. Yana уже потолок larni bostirganlar ikkinchi etajni, xudo xolasa. Gipsokarton bilan ular ustini ishlaydilar. Yani aytganimizdek, малярка dan xullas под ключ chiqarib beriladi. Zalni ko'rib tursa, zal ham kichkina emas, dor emas, нормальный, ajoyib zal. Bemalol mehmonlarni ikkasangiz, joylashtirib o'tirsangiz bo'ladi. Mehmon so'sa. Chiqqaningiz yerda o'ng qo'lda zalni ko'rsatdik. Bu yerda eshik joyi, azizlar. Shu yerda eshik qo'yiladi. Eshikni ham sifatlisidan laminat eshikdan qo'yib beriladi, azizlar. Bunday arzon narsa qo'yilmaydi. Keyin zaldan chiqib to'g'riga kelsangiz ham bir спальный комната. Спальный комната ham ajoyib, dim kichkina emas. Xohlasangiz детский комната desangiz ham, xohlasangiz спальный ham bemalol to'g'ri 3 4lik eng. 3 4lik размер i ining. Нормальный размер da bu yer ham eshik qo'yiladi спальный ga. Aytganimizdek, eshik ham shu laminat, ajoyib eshikdan qo'yib beriladi. Asosiysi, aziz obunachilar, oynalar hammasi deshana qaragan, e'tibor beringlar. Oynalar ham sifatlini, plastik akfaramadan, aziza, oynalar hammasi deshana qaragan, ichana qaragan oynasi yo'q. Kichkina bo'lsa ham компактный, удобный, qulay. Asosiysi ikki etaj. Manzil ham, azizlar, aytganimizdek, птица ni ichon tarafi yo to'rinda emas, птица ni boshida, aziz obunachilar. Narx ham ajoyib narx. Yana ham угловой da joylashgan, e'tibor beringlar. Narxi dim arzon, shokolad narxda, yana ham variantlar ham bor. Hozir ko'pchilikni naqd puli yetmaydi. Bank orqali olsak, bankka foiz to'laysi kelmasa, bo'lib berar izlab yurgan obunachilarimiz uchun zo'r imkoniyat. Narxini под ключ 450 million so'm aytib turibdilar. Ustunda qaytib kelishimi bor. Azizlar, naqd olaman desangiz, qaytib kelishib beradilar. Yani aytganingizni yetmaganlar duradan varianti bor, yetmagandan durib beradilar. Barter, обмен variantlari ham bor. Kvartira bilan, mashin bilan, xullas o'zlari bilan kelishasizlar. Mulk egasini, klientni akkalamiz, telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Mulk egasi bilan uchrashtiramiz, o'zlaringiz savdolashib, kelishib xarid qilaverasizlar. Yine azizlar. Sizlar uchun ajoyib hovli joyini ko'rsatib, обзор etib chiqdik. Arzimagan mehnatimizga bir dona laykni bosib, kanalimizga подписка bosmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Agar siz ham uyingizni reklama etib sotmoqchi bo'lsangiz, sotilmay o'tirgan bo'lsangiz, bizlarga telefon ating, xudo xohlasa, bizlar bilan tez va oson sotasiz. YouTube'dan tashqari 4 kanalimizda chiqarib beramiz. Instagram, Telegram sotishingizda amaliy yordam qilamiz. Bizlarni ko'rib, kuzatib boring. Xayr, sog' salomat bo'linglar.